Assalomu alaykum, bu Yunusha Buz loyihasi va sizlar bilan Umar Zokirov. Bu galgi videomizda AliExpress.com saytidan sotib olingan mana bunday kichkinagina pichoqlarni sharhlash uchun foydalaniladigan qurilma bilan tanishib olamiz. Ko'rib turganingizdek, bu kichkinagina ko'rinishiga ega shunday kichkina narsani ham ko'rsatishga arziydimi degan savol tug'ilishi mumkin, lekin buni effekti zo'r bo'lgani uchun, zo'r narsa bo'lgani uchun sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Pichoqlar tayyor. Hozir ushbu pichoqlarni sinovdan o'tkazamiz va mana bu charx yordamida pichoqlarimizni charxlab qanchalik effekt berishini birgalikda ko'rib olamiz. Ushbu charximiz anchagina o'zgacha usulda ishlangan. Mana bu yerda, mana shu yerda ikkita pichoqlarni charxlash uchun mo'ljallangan temir qismi bor. Mana bu narsa nima ekanligi juda qiziqtirgan edi. Buni xonimiz ustiga o'rnatib, mana shu tutqichini pastki tarafga mana qaytarsak, mana bu yerda ko'ryapsiz. Mana shu yordamida ushbu pichoq charximiz xon ustiga mahkam o'rnatilib olinar ekan. Ushbu charx ishlangan plastmassa ham anchagina mustahkam hamda sifatli ekan, ko'rinishi juda ham chiroyli. Charximizni mana shunday o'rnatganimizda mana ko'rishingiz mumkin. Mahkam o'rnamas ekan, lekin mana bu tutqichini o'zini joyiga o'rnatib qo'yganimizda, mana shunday holat keltirganimizda, mana. Ko'ryapsiz-a? Qanchalik mustahkam joylashganini. Joydan qimirlatish ham qiyin bo'lyapti. Mana bu tutqichini chiqarib olganimizda esa osonlik bilan qayta chiqarib olishimiz mumkin ekan. Mana. Juda zo'r ishlangan ekan. Endi buni asosiy vazifasiga o'tamiz. Demak, bizda oshxona pichoqlari bor. Ushbu pichoqlarni charxlab, qanchalik o'tkirlanganligini birgalikda ko'ramiz. Qo'limizdan kelgancha ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Avval pichoqlarimiz qanchalik o'tkir ekanligini sinab ko'ramiz. Buning uchun mana bunday oqvaroqni olib, oqvaroqlarni kesishga harakat qilib ko'ramiz. Mana atayin qilmayapman. Qo'limdan kelgancha kesishga harakat qilyapman. Lekin mana bu katta pichog'imizda o'xshamadi. Mana bu kichkina pichog'imizda biroz qirqiganga o'xshadi. Yangi varoq olamiz. Bir marta kesdi. Mayli hisobga o'tadi. Lekin ko'ryapsiz holatini. Pomidor ham bor. Pomidorlarni ham kesishga urinib ko'ramiz. Kesmoqda. Pichoqlarni qanchalik o'tkirligini aniqlash uchun pomidorlarni iloji boricha yupqaroq qilib kesishga harakat qilamiz. Pichoqlarimiz kesmoqda, mana bu kichkina pichoq anchagina kesmaydigan darajaga kelib qolgan ekan, lekin yomon emas. Hozircha kesmoqda. Endi ushbu charximizda ushbu pichoqlarni charxlab, keyin yana urinib ko'ramiz. Birinchi katta pichog'imizdan boshlaymiz. Mana bu yerga yozib qo'yibdi, yuqoridan pastga qaratib tortish kerak ekan. 4 5 10 10 marta tortdik. Anchagina o'tkirlashganga o'xshayapti. Endi birinchi oqvaroqdan boshlaymiz. Charxlaganimiz kamlik qildi shekilli. Hozir yana ko'proq urinib ko'ramiz. Endi yana urinib ko'ramiz. Oh. Deyarli bexato kesmoqda, ko'rishingiz mumkin. Mana. Eski varoqdan ham birortasini olib ko'ramiz. Oh. Endi
Yaxshigina charxlanibdi. Endi mana bu pichog'imizni sinab ko'ramiz. Esingizda bo'lsa, bu pichog'imiz ham qog'ozni qirqa olmagan edi. Hozir oq varoqda buni ham sinab ko'ramiz. Oh. O'xshamadi. Mana. O'zingiz guvohi bo'lyapsiz. Biroz avval ko'rgan edingiz ushbu pichoqlarimiz qog'ozlarni qanday qirqganini. Endi mana bu pomidorlarni qanday qirqishini ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin. Ushbu pomidorlarni qanday qirqayotganligini yaqindan ko'rishingiz mumkin. Menda unchalik o'xshamayapti. Chunki bu ishda unchalik o'quvim yo'q. Lekin pichoq agar o'tkir bo'lmasa, pomidorni mana shuncha yupqalikda qirqish oson bo'lmasligini o'zim hozirgina ko'rdim. Mana. Ko'ryapsizmi, pomidorni qanchalik yupqa holatda bemalol qirqganimni. Mana bu pichog'imizni ham urinib ko'ramiz. Biz katta pichoqda qiynalib kesib kesishga harakat qilgan ekanmiz. O'zi mana bunday kichkina pichoqda juda ham oson bo'lar ekan. Mana. Nimaga aynan pomidor kesganimizning sababi ham pomidor juda yumshoq. Agar o'tmas pichoqda qirqsangiz ezilib suv chiqib ketadi, lekin o'tkir pichoqda mana bunday yupqa holatda ham kesish mumkin. Mana do'stlar, o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Ushbu pichog'imiz pomidorlarni qanchalik yupqa holatida qirqa olganligini. Chunki biz bu pichoqni mana bu charx yordamida o'tkirlab olgan edik. Rosti o'zim ham bunchalik qirqib kesa olaman deb o'ylamagan edim. Ishqiroqing soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar deganlardek, bemalol kesilmoqda. Ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. Rosti ushbu charxni ko'rib o'zim ham biroz hayratlanganim uchun, buni effekti zo'r bo'lishini ko'rganim uchun sizlarga ham ko'rsatib berish uchun ushbu videoni olishga qaror qilgan edim. Ushbu mahsulotni AliExpress.com saytidan 5 dollar atrofida sotib oldik va 47 kunda O'zbekistonga yetib keldi. Ushbu video opisaniyasida manzilini qoldiraman, kirib bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Va AliExpressdan buyurtma berishdan avval Danak Cashback programmasini o'rnatib olib, qo'shimcha bonuslarga ega bo'lishingiz mumkinligini yana bir bor eslatib o'taman. E'tiboringiz uchun rahmat. Ushbu video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga a'zo bo'ling, keyingi videolarda uchrashguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling, kanalimizda qolishda davom eting.